بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل <تكلم في المصدف> له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبي صلى الله عليه وسلم نيك سيرة نورجان شليكة نبدأ درسنا باشلامس يوكن arab jazirasiga arabiston yarim oroliga yahudiylik qanday kirib keldi nasroniylik qanday kirib keldi forslar qanday qilib arab jazirasiga kirib keldi mana shular haqida suhbat yuritayotgan bo'ldik inshoalloh bugun davom e'tkazamiz yaman podshohlaridan bo'lgan tabban asad yasiribliklar bilan urushdi yasiribni vayron qilaman degan niyatda turganida yasribga ya'ni keyinchalik madinaa munavvara deb nomlandi bu shahar shomdan hijrat qilib ko'chib kelib yashayotgan şey yahudiylardan ikkita olimi chiqib uni niyatini so'rashdi nima qilmoqchisan tabban asad yasribni vayron qilaman dedi bu yahudlar aytdiki unda olloh seni halok qiladi sen hargiz yasribni yeng olmaysan chunki bu oxirgi zamon payg'ambarini hijrat qilib keladigan joyi dedi buni qanday qilib bildinglar deganda tavrotni tavhidni dinni nimaliginiunga <laughs> tushuntirib berdi ular mushrik edi tabban asad yahudiy diniga o'tdi tabban asad mana shu e, yasribdan qaytib o'zini yurtiga qaytib kelar ekan yo'lda makkaga yaqinlashmasdan turib tabban asadga huzay qabilasidan bir to'p odamlar uchradida unga senga xazinalar berkitilgan bir joyni ko'rsataylikmi deganida ha dedi huzaliklar yamanliklarni ham yaxshi de. ko'rmas edi makkaliklarni ham yaxshi ko'rmas edi mana shu ikkita o'zlari yomon ko'rgan qabilani bir biri bilan bir urushtirib qo'ysa ikkala dushmandan ham teng qutulishlik o'zlariga fursat deb bildida de. makkaga borsang kaba kabani ostiga ana shu qavmlar uni izzat ikrom qilib kabani hurmatidan ichiga ostiga xazinalar ko'milgan Haqiqatan bir qancha qabilalar Ka'ba muka muazzamani bir hurmat qilishlik maqsadida xazinalarni kabani ostiga ko'mib qo'ygan edi tabban asad mana shu moli dunyodan tama qilib qo'shinini makkaga yurishlikka buyurdi hamda urushga tayyorgarlik ko'rishlikni ulardan talab qildi boyagi yasribda uni yasirliklar bilan urushmaslikka targ'ib qilgan hamda tabban asadni yahudiylikka o'tishligiga sabab bo'lgan ikkita yahudiy olimi yamanliklarni yahudiylikka da'vat qilish uchun birga ketib borardi l yo'lini bu yoqqa burayotganligini ko'rib uni niyatini so'raganida men dedi ana shu makka ahli bilan urushib kabani ostidagi xazinalarni olmoqchiman dedi bu ikki yahudiy uni yana fikrdan qaytardi huzaynliklar seni faqat halok qilishlikni xohlashibdi esingdan chiqmasin yer yuzida olloh uchun qurilgan ibodat qilish uchun qurilgan birinchi uy ana shu makka mukarramadagi kaba bo'ladi dedi alloh subhana va taolo qur'onda nima degan de. edi albatta odamlar ibodat qilishlari uchun qurilgan birinchi uy makkadagi muborak va butun olamlar uchun hidoyat mayogi bo'lgan kabadir yahudlarda juda ko'p ma'lumotlar bor edi Alloh olloh taoloni uyi ekanligi payg'ambar sollallohu alayhi vassallamni sifatlari bo'ladigan ishlar bularni hammasini xabari bor edi tabban asad bu ikkala yahudiydan unda nima qilay deb so'radi sen kabani tavof qil uni ulug'la uni ziyorat qil dedi tabban asad mukar yahudiyga nimaga o'zinglar uni ulug'lab ulu, tavof qilmaysizlar bo'lmasa dedi ular aytdiki makka ahli kabani butlar bilan sanamlar bilan to'ldirib yuborgan agar shunday bo'lmaganida biz tavof qilar edik biz ahli ilmmiz olimmiz bizga bunday qilishlik mumkin emas tabban asad ularni gapiga quloq soldi makkaga kirdi kabani tavof qildi uni ulug'ladi ulu. so'ngra kabani oldida yotib uxlar ekan tabban asad tush ko'rdi mana endi hozir kabatullohga kisva yopishlik tarixi shu yerdan boshlanadi tushida tabban asad kabatulloni ustiga yopinchiq yopilib yapın ko'rdi bu alloh taoloni xohishidedida o'rnidan turib buyurdi jundan tikilgan bir matohdan kisva yopildi poshti kaba deymiz mana yopinchiq shu bilan uxlagan bo'ldi ertasi kuni yana uxladi endi ertasi ko'rgan tushida kechagidan ko'ra qimmatroq bo'lgan afzalroq bo'lgan matohdan kabaga posht kaba yopi ekanligini ko'rdi uyg'ondida eng qimmat bo'lgan matohdan boshqa po'shti buyurdi ham o'rab qo'ydi mana shunday qilib kabatullohga kisma o'rashlik shunday boshlandi har yilda kabatullohni ustiga posht kaba yopilardi to Abdul Muttolib zamonigacha yetib keldi kismani ustiga kisva, kesmani ustiga kesma yopilaverganidan og'irlashib ketib ko'payganligidan kisva. Ka'bani devorlari yiqilishga yaqin bo'lganda Abdul Muttolib zamonida hammasi olib tashaldida, faqat bitta kisva qoldirildi har yili bittadan kisva Ka'batullohga yopiladigan bo'ldi mana darsimizni boshida aytdik payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning tug'ilishidan boshlab gapirsak ham bo'lardi lekin Ka'batullohning tarixi payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan mana avval bo'lgan ishlarni ko'rib chiqsak keyin tushunishimiz osonroq bo'ladi tabban asad o'zini yurti yamanga qaytib bordi o'zini qavmini yahudiylikka e da'vat qildi ular qabul qilishmadi yaman ahli mushrik edi ular sig'inadigan narsalar qatorida o'tga ham sig'inishardi ularni shunday bir odati bor ediki kohillar munajjimlar sehrgarlar ularga singdirib qo'ygan shunday bir urf odatlar bor edi shulardan bittasi bir uyni ichiga baland qilib olovni yoqishgan edi u uyni eşi, eshigini yopib qo'yishar edi baland olov yonadi agar ularni orasida ikkita odam kelisha olmay qolsa yamanliklardan ikki kishi kelisha olmay qolsa ikkala xusumatlashayotgan odamni mana shu eshikni oldiga olib kelib turib eshikni shart ochishardi albatta baland yonayotgan o't eshik ochilishi bilan chiqadi tashqariga Shunda o't chiqib qaysi tomonga tegsa o'sha tomonni nohaq deyishardi ya'ni shirkdan bu johillikdan kohillar shu narsalarni oladi shekilli ba'zi bir urf bor alhamdulillah bir 20 yil u yog'i bilan bu yog'ini taqqoslasak uyatamiz haligini qilganligimizni o'ylab turib ilmsizligimizdan bo'lgan lekin alhamdulillah diniy bilimlar ko'payib borgan sari bunga um, o'xshagan xurofatlar o'z öz o'zidan chiqib ketadi a yaman ahli mana shu tarzda kim haq kim nohaq edi yahudiylikka tavban asat o'zini qavmini chaqirganda ular quloq solmadi kelinglar o'rtaga hakam qilib o'tni belgilaymiz deyishdi işte. yahudiy olimlari ham rozi bo'lishdi eshikni oldiga bir tomonga kohinlar ularni ishini yurgizadigan ikkinchi tomoniga yahudlar turishdi yahudlar tavrotni tilovat qilib allohga duo iltijo qilib turishdi eshik ochildi koxinlarga qarab yurdi kohinlar qo'rqib oaa qochib ketishdi shunda qavm nimaga qochasizlar nimaga hukmga rozi bo'lmaysizlar turinglar o'rninglarda dedi o'tni eshigini yopishdi işte. boshqatdan ochganida yana kohinlarga tegdi ikkinchi marta ochilganda ham kohinlarga tegdi ular turib berishdi o't kuydirib tashladi shunday qilib o'tni ularga chiqarib bergan hukmi bilan yamanliklarni orasiga yahudiy dini ham kirib keldi vallohu alam lekin bizga yaman ahlini yahudiylikka kirish haqida yetib kelgan xabar mana shu tabban asad yahudiylikni yamanga olib keldi u o'lganidan keyin uni o'rnini hasson o'g'li hasson mulkni egalladi hassonni mulki kengaydi quvvati ziyoda bo'ldi haddidan oshdi g'ururga ketdi aytdiki arablarni hammasi bilan jang qilaman dedi arablar bilan ham ajamlar bilan ham jang qilaman hammasini ustidan men yakka hukmron bo'laman katta qo'shin to'pladi to'plab turib dunyodagi eng qudratli katta mamlakat qaysi deb so'radi u davrda fors edi forslar dedi shulardan boshlaymiz dedi qo'shinni oldi yo'lga chiqdi hassonni bu qilayotgan ishidan ayollar rozi emas edi chunki forsga qarshi urushlikka ularda kuch quvvat yo'q edi hech kim jur'at qila olmasdi forslarga chiqishlikka lekin hassonni bu fikrdan qaytarishlikni iloji bo'lmadi hasson nihoyatda ehtiyotkor hushyor odam bo'lgan hech qaysi odamni o'zini huzuriga taqtish qilmasdan turib kirgizmas edi faqatgina bitta ukasi Amr, o'zini haqiqiy ukasi Amr taqtish qilinmasedi quol bilan kirib kelsa ham unga biror narsa demasdi. ayollar hassonni ishdan olib tashlashlikni iloji yo'q o'ldirmoqchi bo'lishdida bu haqida yig'ilishib amirga mana shu fikrlarni aytishdi ey amir akangni to'xtatib bersang ya'ni o'ldirib bersang undan keyin mulkni senga beramiz chunki akangni to'xtatmasang fosga yuradigan bo'lsak bizni forslar yengib halok qiladi dedi amir akasini o'ldirishi haqidagi bu taklifni eshitib turib mulkdan davlatdan ta'na qilib umid qildida rozi bo'ldi unga maslahat bergan ayonlar kiborlarni ichida faqat bitta zuruvayn ismli kishigina bu fikrdan qaytardi ey amir bu ishni qilmagin o'zini akasini o'ldirgan odamni bir musibat g'am egallaydi dedi lekin amir mulkdan umidvor bo'lgani uchun gapga quloq solmadi shunda e, zurvayn bir qog'ozni olib ozgina xat yozdida yopib turib muhrlab amirga berdi agar bu gapimni olmaydigan bo'lsang haqiqatan akangni o'ldirmoqchi bo'lsang mana xatni ol senga omonat birga qo'yib qo'y turib tursin so'raganimda shu xatni chiqarib berasan dedi amir akasi hasson g'aflatda turganida hanjar bilan akasini o'ldirdi mulkni unga berishdi fors bilan urushmasdan qaytishdi işte. mana shu akasini o'ldirganligi akasini qotilligi tufayli unga bir g'am g'ussa yetdi qayg'uga botdi shunday bir dardga musibatga uchradiki olmay qoldi har xil yo'llarni qilib ko'rdi lekin bu narsani birortasi unga foyda bermadi munojimlarni kohinlarni folbinlarni tabiblarni chaqirdi ular hammasi yig'ilishib eshitib unga shunday maslahat berishdi bu sen akang o'ldirgan tufayli yetgan musibat senga endi nima maslahat berasizlar dedi senga akangni o'ldirishlikka maslahat bergan hammasini o'ldirasan dedi qilaman dedi hammasini bir chekkadan qatl qildi endi qatl qilinishlik navbati boyagi xatni yozib bergan zuruayinga kelganida ey amir dedi meni o'ldirishingdan oldin men senga omonat xat qo'yganman dedi shu xatni chiqargin dedi xatni chiqardi ochib o'qidi xatda nima yozuv bor edi unda quyidagi ma'nodagi bir bayt bor edi uyqusini bedorlikka almashtirgan emas balki xotirjam ko'zi uyquga ketgan kishi haqiqiy baxtlidir Yaman xiyonat qildi lekin bu maktub zuroinga uzurdir ya'ni men senga aytganman o'zini dunyosini deb akasini o'ldirdi haqiqiy baxtli saodatli odam mol mulki saltanati ko'p bo'lgan kishi emas xotirjam ko'zini yumib uyquga ketgan kishi men senga aytganman o'ldirmakann edib ahliyaman senga xiyonat qildi lekin mana shu maktubni burun yozganman senga deganda mana shu maktub zuruaynni tirik qolishligiga sabab bo'ldi ja'alna subata. Mana Alloh taoloning ne'matlarini sanasak tugata olmaymiz o'ylab ko'raylik bizga ko'zimizga uyquni kim beradi Bizi kim uyg'otadi hech o'ylab ko'rganmizmi ba'zida betop bo'lganizda bemor bo'lganingizda uyqus qochadida shunaqa ham uzun bo'ladimi tuni deysiz tishingiz og'rigan kunda tunni eslangda yaxshi ko'rgan bolangiz ham yaxshi ko'rgan ayolingiz ham bemalol pishilab uxlayapti sizga uyqu kelmayapti biz kamchilik nuqson yetishmovchilikni gapiraveramiz birodarlar bir piyola suvni ichib badanimizga tarqab yana bemalol uni chiqarib yuborayotganligimiz ne'mat emasmi yotib bugun uxlolamanmi kimman olarmikanman kimman degan g'am bo'ladimi bizda yo'q to'shakka yetib olsak bo'ldi boshni qo'ydik ketamiz bu shunaqa ne'matki alloh Allah, taolo olib qo'yganlar biladi bu ne'matni qadrini amir mana shunday qilib taxda qoldi amir vafot etdi vafot etgandan keyin uning bobolaridan bo'lgan robynan zurriyoti podshohlikni talashib yamanni firqa firqaga bo'lib tashlashdi bu firqalar bir biri bilan urushib janjallashib siyosiy barqarorizlik yuzaga keldi mana shunday bosholomon vaqtda o'zi asli qaroqchi bo'lgan nohata habis bo'lgan luxunaya ismli kishi o'zini qaroqchi po'pi bilan yamanni poytaxtiga kirdi bostirib qal'ani egalladi qasrni mulkni egadori bo'lib chiqdi endi yamanni qaroqchi boshqaryapti noaa habis odam xalq uni yomon ko'rar edi. xullas uzoq tarix xulosasi ana shu robiyat Nasrni zurriyotidan bo'lgan zunuvoz ismli kishi ani yolg'iz paytini poylab kirib bilan uni qatl qildi yana mulk Nasrni farzandlarini qo'liga o'tdi bu yamanga yahudiylarni kirishlik tarixi bo'ldi endi yamanga nasroniylarn kirib kelishi haqida yamanni zunvos boshqaradi ana shu vaqtda najronda bir kichkina voqea sodir bo'ldi mana aytganmiz, Yaman Najronliklar nasroniy dinda bo'lgan Yamanliklar bir qismi nasroniy bir qismi yahudiyliklar bo'lgan qanday bo'ldi shuni tarixini gaplashyapmiz şey nasroniylarni orasida toifalar bor nasroniylarni ba'zilari iso Allohning o'g'li deydi shunday toifalar borki muvohidlari bor Unitarians der ekan ularn tilida ya'ni Allohni yakka deb biluvchilar isoni Allohning payg'ambari deb ishonadi bular hozirgi kunda ham bor ular hatta bir oschilik bilan shomlik nasroniy kishilardan biri muvohidlardan Allohni bitta deydigan kishilardan bir rohib afrika o'lkalarida yurib odamlarni nasroniylikka da'vat qilib yuradi afrika xalqlari bir biri bilan urushar ekan yo'lda ketayotganda uni asir qilib najronli bir kishiga qul qilib sotib yuborishadi endi mana shu rohib najronga keldi uni ismi femion edi fimion qulga aylandi najronlik saidini xizmatini qiladi kechki paytda ibodat bilan ovora bo'ladi kunlarni birida xo'jayini femionni yotadigan xonasiga kirsa femion nhatda bir ibodatlik, Alloh tomonidan bir kalomat olgan kishilardan edi fimyon ibodat qilib turar edi atrofida nur bor edi sayidi uni ko'rib turib e sen kimsan qanaqa dindasan dining nima deganda unga nasroniylikni tavhidni tushuntirib berdi sayidi nasroniylik diniga o'tmoqchi bo'ldi-yu, lekin o'zini qavmini o'ylab turib ikkilanib turganida fimiyon aytdiki "Agar dedi, meni ilohim dedi seni sig'inadigan ilohingdan g'olib bo'lsa yengsa meni ilohimga sig'inasanmi dedi najron ahli qiladigan ibodatlardan yana bittasi daraxtga sig'inishadi dedi agar seni ilohing meni ilohimdan kuchli bo'lsa men seni ilohingga sig'inaman buyur odamlar to'pla dedi to'planishdi ana shu o'zlari ibodat qiladigan joyga najron ahli va vafimiyon to'plandi allohga duo iltijo tavba tazorur qilib qattiq duo qilib so'radi olloh ijobat qildi duosini osmondan bir chaqmoq tushdi daraxtni kuydirib tashladi Najran ahli nasronilikka o'tdi Najronlik kishilardan abdulloh ibn samir va uning hamrohlari e yamanga borib yashadilar yamanda qaysi din ishlayapti shunda Yahudilik dini Yahudilardan qo'rqqanligi uchun bu nasroniy kishilar nohatta bir maxfiy suratda berkanib ibodat qilishardi yamanda o'sha paytda kim podsho edi zunuvoz amr iaaai o'ldirgan robiya nasrda zurriyoddan bo'lgan zunivoz yahudiylik dinida shirki ham bor uni ichida podshoh zunivoz sehrgarlarni ishlatar edi endi ashobil utud boshlanadi chuqur egalari va vayavil mavut hissasi boshlanadi zunavoz sehrgarlarni ishlatardi o'zini katta bir sehrgari qarib qolganida undan sehrni o'rganishlik uchun ana shu o'zini xalqidan bo'lgan nohatta bir ziyrik o'tkir zehrnli bir yigitni unga sehrgarlikka shogirdlikka tayinladi bu yigit sehrgarni uyiga har kuni borib undan sehrni ta'lim olardi sehrgar baland tog'd ustida yashardi boyagi biz aytgan najrondan kelgan rohiblardan bittasi shu yigitni yo'lida uyqurib yashar yasharedi kunlarni birida sehrni o'rgangani ana shu sehrgarni uyiga ketayotganda bu rohatni qilayotgan ibodati quloqiga chalinib qoldi kirdi eshitdi nasroniy diniga o'tdi ya'ni shu paytda iso alayhissalomni ta'limotini tarqatayotgan kishilar haqda bo'ladi. Payg'ambarimiz muhammad Mustofa sollallohu alayhi vasallam kelgunga qadar uni ta'limotidan ta'sirlandi nasroniy diniga o'tdi bir kun sehrgarga borardi bir kun bunga kelardi Xolos, sehrni karih ko'rganidan keyin umuman sehrgarni oldiga bormay qo'ydi Sehrgar podshohga shikoyat qilganida podshoh yigitni chaqirdi-da, uni so'roq savolga tutdi Kunlarning birida yigit ana shu rohibni oldidan kelar ekan yo'lda katta bir bahaybat hayvon bidoy vanihoyada keltirilgan bidoinihoyada tabariyda ibn kasirda boshqa kitoblarda mo'tabar kitoblarda keltirilgan ma'lumotlar shu katta hayvonni jildirishlikka odamlar toqati quvvati yetmay turganida yigit aytdiki mana bugun dedi rohibni ishi to'g'riroqmi sehrgarni ishi to'g'riroqmi shuni bilamiz dedi qo'liga bitta de toshni oldi parvardigor dedi agar senga sehrgarni ishidan ko'ra rohibni ishi ko'proq ma'qul bo'lsa shu hayvonni bizdan nari qilgin deb toshni otdi haligi hayvon o'ldi zulvosni yonidagi va'zilardan bittasi ko'r bo'lib qoladi bu yigit olloh tomonidan bir karomat oladi pes ko'r kar odamlarni da davolab yuradi rohibni oldiga kelib mana bunday toshni otganimda bunday de bo'ldi deb xabarni berganida bolam dedi bugun sen mendan ko'ra ollohga yaqinroq bo'libsan dedi endi ehtiyot bo'lgin senga Allohning bir sinovi keladi senga imtihon keladi Haliqa podshoni vaziri ikki ko'zi ko'r bo'lib qolgan vazir bu yigit ko'rlarni ckarlarni peslarni davolayayotgani eshitib juda katta hadiyalar bilan uni oldiga borib turib agar meni ko'zimni qaytarib bersang seni sehring shunday kuchli ekanki peslarni ko'rlarda davolayapsan ekan men senga mana shu hadiyalarni beraman dedi u yigit aytdi men davolamayman Alloh davolaydi dedi. Alloh de, e, kim Rabbim, dedi meni va seni robbing dedi Xolos unga tavhidga chaqirdi uni tavhidga chaqirdi u musulmon bo'ldi Alloh uni ko'zini qatar berdi zulvoz bundan bexabar vazir ko'zi ochilgan holatda kelganida "Ey, seni ko'zingni kim qatar berdi?" berdii robbim dedi "Ey, seni hali mendan boshqa robbing bormi dedi azobladi yigitga dalolat qildi yigitni hisob kitob qildi rohibga bordi rohim aka azoblab dinidan qaytarmoqchi bo'lganida bosh tortdi boshidan arra solib ikkiga bo'lib tashlashdi 'azirni olib kelib dindan fitnalantiruvdi dindan qaytmadi boshidan arra solib ikkiga bo'lib tashladi dindan qaytmadi so'ngra yigitni so'rov savol qilishlik boshlandi yigitni dindan qaytarmoqchi bo'lganda qaytmadi buni olib borib dengizga cho'ktirib tashlaylar zuvos kemaga solib dengizni o'rtasiga borishganida dengiz to'lqinlanib shamol bo'lib kema to'ntarildi yigitdan boshqa hamma askarlar o'ldi yigit omon qoldi zunivos uni ko'rib turib toqqa olib chiqib tashlaor pastga bo'lmasam dedi toqqa olib chiqishdi endi askarlar uni uloqtirmoqchi bo'lganda yerga tog' titradi askarlar hammasi quladi yigit tirik qoldi xullas har chorani qilib ko'rdib yigitni o'ldir olmadi shunda zunivosga agar <NBC1> meni o'ldirmoqchi bo'lsangiz dedi meni o'ldir olmaysan dedi agar o'ldirmoqchi bo'lsangiz dedi men aytganlarni qil dedi odamlarni to'pla meni daraxtga yilib qo'y o'zimni kamonim olib turib yigitning robbisi Allohning nomi bilan deb ot shunda meni o'ldirasan dedi podshoh zo xuddi yigit aytgandek odamlarni to'pladi daraxtga yildi, ildi g'ulam deb otdi hali bola tegdi shu yerda shahid bo'ldi buni ko'rib turgan qavm albatta bundan ta'sirlandi shu şu zunvo shunday bir quvvati bilan askarlari bilan javoroti bilan bitta yigitni o'ldirishiga qodir bo'lmadi faqat shu yigitni robbisi izn bergandan keyin robbisini nomi na, bilan otgandan keyin bo'ldi dedi. davatni hammaga qildi shu yerda shu kuni yaman ahlidan 20 ming kishi nasroniy diniga o'tdi bu yigit davat yo'lida shahid bo'ldi zulavoz uning hukmidan chiqib qanday qilib nasroniylarga kigib ketasizlar deb qattiq g'azab qildi katta ugdudlarni kavlashlikka buyurdi uhdud juda bir, bir katta chuqurlar chuqurlarni kavladi ichiga o'tinlarni to'lg'izdi o'tni baland qilib yoqib turib ana shu iymon keltirgan yigirma ming odamni olib kelib agar dininglardan qaytmasanglar sizlarni o'tga uloqtiraman dedi lekin hech kim haqdan qaytishlikka rozi bo'lmadi iymonsiz yashagandan ko'ra iymoni yo'lida shahid bo'lishini hammasi afzal deb bildi bitta bitta uloqtiriladi ular ana shu uloqtirilayotganlarnin orasida bir ayol kishi bor edi qo'lida qo'lida jijisi bor edi emizikli go'dak bolasi bor edi haligi ayol chuqurni chekkasiga kelib jindi orqaga chekingandek taraddudga tushganday bo'lganida alloh taoloning mo'jizasi yuz berdi yo'rgadagi bola aytdi ey onajon dedi qo'rqmang dedi yuring dedi chuqurga o'zingizni tashlang chunki siz haq ustidadirsiz dedi imom muslim rivoyati lekin subhanahu subhanava taolo bu mo'minlarni jasadlari sharhida keladi bu oyatlarda o'tga yetmasdan turib o'zini huzuriga ko'tardi ularni bu o't musulmonlarni jussalarini kuydirishligidan or qilib shu chuqurda atrofda turgan kofirlarni hammasini kuydirib tashladi Bu qissani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buxoriy va muslim sahihlarida keltirgan hadislarida bayon qildi alloh subhanahu va taolo qur'oni karimni nozil qildi butun boshlik sura mana shular haqida bo'ldi bismillahi rohmanir qu'ud. burjlar egasi bo'lmish osmonga qasam va'da qilinmiş qiyomat kuniga qasam guvoh bo'lguvchi va guvoh bo'linguvchiga qasamki o'tinli olov chox egalari la'nat qilingaylar o'shanda ular choxning ustida o'tirib olgan va mo'minlarga qilayotgan ishlariga o'zlari guvoh bo'lgan edilar ular mo'minlardan faqat u mo'minlar qudrat va maqtov egasi bo'lgan ollohga osmonlar va yerning podshohligi o'ziniki bo'lgan zotga iymon keltirganlari uchungina u'ch oldilar olloh barcha narsaga guvohdir mulk tolashmadi mol dunyosini tolashmadi uni mulkiga hech kim davogarlik qilmadi ollohni bitta deb iymon keltirib qo'yganligi uchun ulardan u'ch olindi أقول قولي هذا وأستغفر الله ليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته